Bor aka, anchadan beri mashina qo'ymayapsizlar. Нормальный mashinalar bormi? Yaxshiroqlarda, arzonlarda? Bor ukam, bitta emas, ikkita shunaqasini olib qo'yganmiz. Kamerani berib tur. Akalar, 2020-yil, 130 ming yurgan Spark, 15 yaxshi balonlarda, diska balonlarda turibdi. Пробег i 130 ming kilometr, краска lari top toza, состояние sini ko'rishingiz mumkin. Ideal bo'lib turibdi, hech qanaqa texnический ishi yo'q. Xudo xohlasa, haydashga tayyor, olasizlar, haydaysizlar. Hozir man sizlarga bitta salonlarni ko'rsataman. Mashinamizni salonlari, обшивка larni ko'rishinglar mumkin. Сиденья lariga yaxshi чехол lar taqib qo'yilgan. Xo'p, buni ichidagi o'zini сиденья lari, чехол ni ichida tashlasanglar, zo'r holatda bo'lib turibdi. Торпедка lari, mana, сиденья si yengidek turibdi dedilar. Xullas, mana. Xo'p, salonimizni orqasini ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Salonimizni mana orqa обшивка lari, сиденья larni ko'rishinglar mumkin. Xo'p, yili 2020-yil, пробег i 130 ming kilometr. Biz bu mashinamizni sizlarga 6700 dollarga berib yuboramiz. Egalar nomerini pastda qoldiramiz.